Assalomu alaykum Ravshan TV kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, bizdan ko'pchilik yana Tojikistondan kelgan qo'ziq-qo'chqonlardan bormi deb ko'pchilik so'raganda, albatta, nolningi partiyadan ham zo'ri keldi. Mana tanlab obunachilarimizga zo'rlardan olib keldik, tozalaridan. Xo'p, ko'pchilik aytdiki, aka sog'liqlardan ham ko'proq olib keling deganlarga, albatta, sog'liqlardan ham bor. Bemalol telefon qilsang, sog'liqlardan ham beriladi. Bu partiyamiz jitcha nolningi partiyadan ko'ra kattaroq dadillari keldi mana. O'zi videoda yaxshi ko'rinyapti degan umiddamiz. Do'stlar, shu qo'ziq-qo'chqonlardan zarur bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi nomlarga va PC-ningizdagi nomlarga aloqaga chiqsalaring, chiroyli qilib beriladi. Xudo xolasa buni narx-navosi yoshlarni video davomida sizlarga chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz aytadigan bo'lsam, Farg'ona viloyat Tashlab Devo Textil oldi. Dastavkalarni kelishgan holda qilib beriladi. Bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Xo'p do'stlar, mana sizlarga yaqindan ko'rsatib o'tib ketaman. Bir bo'lsa soliq ham chiqdi, baqa chiqib ketdi. Ha, soliq aralashib ketdi. Ha, nechta soliq bor? Hozir 18 ta soliq bor-a? Mana. Hozir yoshlar qanaqa buni o'ktamaga? Bular 3 oyga o'tgan. 3 oydan o'tgan, aytcha kattaroq olgan bu partiyamiz. Bu partiyacha kattaroq olgan. Soliqlari, egzaychilari ham bormi-ki? Bilmayman. Endi chiqib qolsa omad. Omad. Tojikiston toziq sor qo'ydilar-a? Xudo xolasa. Mana. Xo'p do'stlar, ko'pchilik aytgandiki, aka pulini ham aytib o'ting deb. Bular 14.5 dan deyilyapti, picha kami bor, chunki bular jicha dadil. Oldingi partiyadan 3 yoshdan o'tgan ekan. Ha, 3 oylikdan deganim, uzr. 3 oylikdan o'tgan mana. Siz ko'ryapsizlar, katta-katta dadil turibdi mana. Qo'ylarimiz juda dadil mana. Dastavkasini ham kelishgan holda qilib beriladi mana. Qo'ylarimiz dadil. Hozir endi ichkarida ham soliqlar bor edi, soliqlarni sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p do'stlar, soliqni ham ko'rsatamiz. Hozir baqdi 18 ta soliqimiz bor. Mana. 18 ta soliqimiz bor. Soliq jiddiy qimmatroq yurashlikda, yo'qmasa hali ozroqli yegami? Mana. Ha, sog'liq kamroq. Qadavi ko'p ketarganda sog'liq. Ha, ko'paytirgani yaxshi-di. Mana. 18 ta sog'lig'imiz bor. Sog'liq so'raganlarga ham bor mana. Hop, o'ktamaga bitta dadalini ushab ko'rsataylik. Bular jicha kattaroq partiya keldi. Mana. Dadalar o'zi turishi mana. Qo'chqoramiz. O'zi qancha chiqadi bu taxmini? Bu 25 kilo. 25 kilo tepasida chiqadi. Ha. Edilbayski. Edilbayski bular. Yangi jonivorlar. Hali charchag'i ham chiqqan yo'q. Endi keldi do'stlar, qo'ylarimiz charchag'i ham chiqqani yo'q. Yomg'ir yoqqan sababli ham jicha ustularini mo'p turibdi. Lekin qo'chqonlarimiz yaltilab dadil mana. Xudo xolasa bu partiyada ham bir 70 tacha keldi. Nolningi partiyamiz sotilib ketdi. Obunachilarimizga rahmat. Shunchalik bizga kommentariya yozib, sotib olib, qo'llab-quvvatlab turishgani uchun. Qo'ziq-qo'chqonlar zo'r yana keldi mana. Xo'p, ko'pchilik aytganda bu qo'ziq-qo'chqonni olganimizdan keyin qana boquladi, nimalar beramiz bularga boshida deganlarga. Hozir bularni o'tlatib yursalaring ham bo'ladi, tashqarilar ko'chalarga olib chiqib, keyin bir mahal bularga makkani drabilkadan chiqarib bersalaring yaxshi bo'ladi. O'sha piyaladami berib, sekin-sekin ko'paytirib borsalaring bo'ladi. Mana hozir o't yeydigan paytarasi o'tlab yurishadi mana. Beyda, meyda beraverasizlar. Keyin bularni junini qana olamiz degan aka-ukalarimizga ko'pchilik so'radi. Aka, bularni junini qanday olsak bo'ladi? Akalar, buni junini olmaysizlar. O'zi issiqda saratonda o'zi yelkasidan yorilib chiqadi. O'zi juni to'kilishni boshlaydi. O'shanda olsalang bo'laveradi. Ajraydi. Kuray deydi mana, mana shu yerdan o'zi ajraydi. Ajragandan keyin og'iga olsalang bo'ladi. Xo'p do'stlar, bu qo'ziq-qo'chqonlarni olganlaringdan keyin bir qator o'sha doktorlarga nima qilib emlamalar qildirib olsalaring juda ham yaxshi bo'ladi. Mana.
yaqinroq ko'rsatdik, ko'pchilik yaqingi matta kichkinalari ham bor ekan. Kelib bemalol talab netib, o'zing ko'nglingga yoqqanini olaverasan mana. Dummalari ham yaxshigina mana. Rasa qo'chqorlar boqadigan zot olgani ham juda zo'r. Qo'ylarimiz xudo xolasa yeb ichishiga ko'rib olasizlar birar hafta, o'kitamagan chiroyli qilib nima qilib beradilar. Yeb ichishlariga ham behijolat xudo xolasa mana. Do'stlar, bizdan ko'pchilik aytgandim, o'sha video davomida yana bir qator aytib, Rossiya, Koreya, Turkiya, boshqa-boshqa joyda ishlayotgan aka-uka birodarlarimizga ham behijolat telefon qilib yo Telegram, WhatsAppdan aloqaga chiqsalaring, qo'ylarimizni uylaringgacha yetkazib beramiz. Xudo xolasa behijolat pul chiqarib oladigan bo'lsalaring, pul o'tkazma xizmatlarimiz ham bor. Xolasalaring kirik, xolasalaring pasport orqali o'kitamagan ovorib beryaptilar. Xudo xolasa behijolat o'sha Turkiyadan ham aloqaga chiqishyapti, Rossiyadan. Ko'pchilik hozir onlayn bo'lib ketdi, shuning uchun behijolat telefon qilsalaring yetkazib beriladi. Kelishgan holda dastlabkalarini qilib beriladi. O'kitamaga sog'liqqa ko'p nima tushyapti? Zakat zakasiga ham olib keberaveramiz. Sog'liqlarda talab kuchli bo'lyapti. Sog'liqlarda qachon qochirsa bo'ladi hozirlar? Shular u endi qochaveradi. Qochaveradi. 6 oydan keyin qo'yishsa bo'ladi. Ha, 6 oydan keyin qo'yishsa bo'laveradi. Xudo xolasa zot olgani juda ham yaxshi qochirsa. Hozir optimga necha pul donaga qancha qilib beramiz? Optim olganga 1 million 350 000 dan. 1 million 350 000 dan. Donaga tanlab olgangacha. Endi narxicha ko'tarilib qoladi. Ha, batta hozi katta qo'yoq suyuqi bor, to'g'rimi? Bu partiyacha kattaroq kelibdi. Ha, bu emas. Bulacha kattaroq kelibdi. Pul o'tkazmalari bor-a, o'ktamaga behijolat. Qo'ylarimiz sog'lom, xudo xolasa. Yeb ichiga garantiya. Xudo xolasa. Hozir nechta keldi bu partiya? 60 ta. 64 ta deyaptilar. Hop, telefon raqamini bitta aytib beraylik. 91li 650 02 03. Bemalol telefon qilsa O'zbekiston bo'yicha dastlabkasi bilan kelishgan holda qilib beriladi. Dastlabkasi kelishgan holda. Mana, ro'yxatga qo'ylar ko'rsating, yaqinroqda.